Siz birinchi navbatda qilishingiz kerak bo'lgan ish bu o'z hayotingizni tartibga solishdir. Men va siz buni albatta qilishimiz kerak. Xo'sh, siz o'z hayotingizni tartibga solish uchun nima qilishingiz kerakligini bilasizmi? Ertaroq uxlang. Tungi namozingizni o'qing-da, uxlashga yoting. Tungi soat 1 gacha kafelarda o'tirmang. Kinoteatrlarga bormang. Do'stlar bilan sayr qilmang. Bular sizga hech qanday naf keltirmaydi. Tungi namozingizni o'qing, uxlang va ertaroq uyg'oning. Ertalabki namozdan oldinroq, azon chaqirilishidan 20-30 daqiqa oldin uyg'oning. Tushunaman. Bu ilojsizdek tuyuladi. Lekin bu ilojsizlikning yagona sababi tuni bilan har xil seriallar ko'rib o'tirishingizdir. Mana nima uchun erta tura olmaysiz. Tungi hayotga chek qo'ying. Tuningizni uyqu uchun sarflang. Agar siz tuni bilan bema'ni ishlarni qilmasangiz, agar siz har kecha o'z qalbingizni gunohlar bilan o'ldirmasangiz, agar siz bu kabi ishlar o'rniga tunlari uxlasangiz, albatta erta uyg'ona olasiz va ertalabki namozingizni vaqtida o'qiysiz. Azizlarim, gapimga quloq soling. Hech bo'lmaganda haftada bir martagina ertalabki namozingizni masjidda o'qing. Men sizga har kuni shunday qiling demayman. Haftada bir marta xolos. Haftada bir kunni shunga ajrating. Shunda siz masjidga kechikib, imom ibodatini tugatib, salom berayotganida emas, aksincha, vaqtida kelib, jamoat bilan namoz o'qishga ulgurasiz. Bundan o'zingiz ham hayron qolasiz. Mashalloh. Nahot men bomdodni masjidda jamoat bilan o'qidim. Atrofga savol nazari bilan qaraysiz. Masjidga kelganimni hamma ko'rdimikin? Sen ko'rdingmi? Senchi? E'tibor berdingmi? Masjidga ertaroq keling. Men sizga aytsam, masjidda o'qilgan ertalabki namoz insonga takrorlanmas ruhiy ta'sir ko'rsatadi. Buni so'z bilan ifodalash qiyin. Siz namoz uchun kelasiz va masjidda jimgina o'tirib, Qur'on o'qib namoz vaqtini kutasiz. Tong yorishi oldidan Allohga duo va iltijolar qilasiz. Birozdan so'ng boshqa musulmonlar bilan, son sanoqsiz farishtalar bilan bir safda namoz o'qiysiz. Siz uyquni tark etib, tonggi vaqtingizni Allohga ibodat bilan o'tkazasiz. Siz bularga tungi bedorlikni tark etibgina erisha olasiz. Haftada bir martagina masjidda namoz o'qib, siz shunday ruhiy huzur va halovatni his qilasizki, masjiddan chiqishingiz bilan har kuni ertalab shunday qilmaganingizdan juda ham afsuslanasiz. Kafolat beraman. Masjiddan chiqishingiz bilan o'z-o'zingizga, "Oh, qaniydi har kuni shunday qilsam" deb qolasiz. Shuning uchun ham hech bo'lmaganda haftada bir masjidga kelishni boshlang. Shanba tongiga o'tar kechani har xil bazmlar kechasiga aylantirib olmang. Chunki juma namozini o'qib bo'lganingizdan keyin shayton sizni dam olishga, biror film ko'rishga qiziqtira boshlaydi. Shayton qanday qilib bo'lsa ham namozlarimizga zarar yetkazishga urinadi. Ular hozirgina juma namozini ado etdilar. Nima qilsa buning mukofotini bekor qila oladi. Albatta, shu kecha biror film premyerasini ko'rishga undab va shu bilan butun dam olish kuningizni shunday o'tkazasiz. Yo'q, aslo bunday qilmang. Jumangizni to'lig'icha foydali o'tkazing.